Mayli, yaxshi o'qiringlar. Onam borlar, o'z vaqtida beringlar. Unutib qo'yishlarni. Xavotir olmang, xo'p. San aytmasang ham o'zim bilaman nima qilishni, qachon berishni. Keyin onangni o'zini qo'li yo'qmi? Dorisini olib icholmaydi. Ona, yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, o'tiribman. Tinchlikmi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Hammasi yaxshi joyida. Nega oyi? Nimaga kelin unaqa qiladi? Ovqatingizni bermayaptimi? Kiyimlaringizni ham yuvmayaptimi? Voy tavba, men hali boray ko'rsatib qo'yaman unga. Ukamga aytaman. Bu ketishda siz kasal bo'lib qolasiz, oyijon. Assalomu alaykum adasi. Oyimni ozgina mazalari bo'lmay qolibdi. Shunga birovga borib ko'rib kelaylik. Hop, hop. O'tir, hech qayerga bormaysan. Kelin, siz ham bormaysiz hech qayerga. Ruxsat bermayman. Nima, oyijoningizni dori olib ichishga qo'llaring yo'qmi? Tanjim o'tir. Eri orqasidan sansirab, behurmatlik qilishi oqibati shunaqa bo'ladi.